Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz Hidayet Sarı Kursatu'nun muhlisleri, mumun Müslüman braderler. Bugünkü sohbetimizin mavzusu ailede farzand terbiyesi muhimligi borasida bo'ladi inshaalloh karim. Alloh taolo Qur'oni Karimda "va naktubu ma qaddamu va atharahum" deb marhamat qilgan. Biz ularning qilgan amallarini ham yozamiz. Ularning izlarini ham yozamiz deydi. Bizning izimiz bu bizning farzandlarimizdir. Aynan mana shu ma'noni Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning hadislari nihoyatda kengroq bizga batafsil bayon qilib bergan. Qarang, o'sha hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam nima dedilar? "Idza matal insanu in qata'a anhu amaluhu." Agar inson vafot qilsa, uning o'zi uchun amal qilishi uziladi, to'xtaydi ya'ni. Illa min thalatha. Magar 3 ta narsadan insonga savob bor turadi. Min sadaqatin jariya. Joriy sadaqalardan. Jamiyatga, ko'pchilikka manfaat beradigan narsa qilib yoki qurib ketgan bo'lsa. Shifoxona, maktab, madrasa, masjid, mehmonxona yoki daraxt ekkan, ariq qazigan, suv keltirgan, ko'prik qurgan, bog' qilgan bo'lsa, masalan, yoki vaqf qilgan bo'lsa, mana shu ishni qilib ketgan odamga yillar o'tsa-da savob borib turadi. Ikkinchisi, aw ilmin yuntafa'u bihi. Foyda beradigan ilm qoldirgan bo'lsa. Masalan, kitob yozib qoldirdi yoki shogird qoldirdi. Modomiki uning kitobi o'qilar ekan, modomiki shogirdlari ilmiy faoliyatda bo'lar ekan, birinchi ustozga savob bor turadi. Uchinchisi esa min valadin solihin yad'u lahu dedilar. Ota-onasiga duo qila oladigan solih farzand qoldirgan bo'lsa. Bu yerda hadisda solih farzandni duo qilishlik sifati qo'shib zikr qilinmoqda. Ya'ni biz mukammal salohiyatli farzand deganda ota-onasini ruhiga duo qilishlikni biladigan va duo qila oladigan bo'lishlikni tushunishimiz kerak ekan. Farzand ana shunday bo'lmog'i lozim. Modomiki farzand duo qilar ekan yoki biror bir savob amal qilar ekan, albatta otasiga yoki onasiga savob borib turadi. Mana shu ma'noda farzandlar ko'zlarimizning nuri, qalbimizning mevasi ekanligini shoirlar chiroyli ta'riflashadi. Ha. Alloh taolo insonga farzand ne'matini ato etdi. Va aynan o'sha farzandiga nisbatan tasvirlab bo'lmaydigan darajada mehr muhabbat berib qo'ydi. Insonga o'z farzandi shirin ko'rinadi, uning qiliqlari yoqadi. Uning hidlari biram yoqimli bo'ladi. Ota-ona farzandiga qarab ko'zlari to'ymaydi. Farzand katta bo'lgandan keyin uni ardoqlab haqqiga duo qiladi. Har doim farzand ota-onasi uchun yosh bola o'rnida bo'ladi. Nima uchun bu qadar oshiqcha mehr muhabbat ota-onaga farzandga nisbatan berilgan? Ulamolarimiz buni azbaroy ota-ona zimmasidagi farzandga nisbatan tarbiyasini omonat ila o'rniga qo'yib ado qilish uchun deganlar. Ya'ni insonning voyaga yetganda kim bo'lishi, hayotda qanday insonga aylanishi albatta unga berilgan tarbiyaga bog'liq ekan. Tarbiyasiga qarab inson faoliyatini davom ettiradi. Kelajakda kim bo'lishi ma'lum bo'ladi. Mana shu tarbiyani ota-ona farzandiga bekami ko'z berish uchun Alloh taolo ota-onalarga farzandlarga nisbatan oshiqcha mehr berib qo'ygan. Dunyo ahli kechira olmaydigan jinoyatni farzand qilsa, ota-onasi kechirishga tayyor turadi. Dunyoda yagona
canını hiç oylamazdan biri aladigan adamlar ata-anılar buladı. Ferzantları için. Allah Teala ata-anaya şunday bir mehir muhabbetini ziyade kılıp bergen ki, ata-ana ferzant için oylamazdan canını biri aladı. Özü yemese hem balası yediredi. Kiymese hem balası yediredi. Bir umur eri hatun mehnet kılıp, şu ferzantını arzu havası için özlerini fida kılışka tayyar duradı. Bu hem yani yukarıdaya gep. Ota-onaga berilgan ziyoda muhabbatning samarasi yoki belgisi. Aslida bu muhabbat farzandga tarbiyani mukammal berish uchun berilgan ekan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون Ey iman keltirgenler! Özleringizni ve aile azalaringizni yoqilg'isi odamlar va toshlar bo'lmish do'zaxdan saqlangizlar. Tahrim surasi 6-oyat. Allah tebaraka ve teala Kur'an-ı Kerim'de estaizu billah el malu vel banuna zinetul hayatid dunya sadakallahu azim. Malu dünyalaringiz, farzandlaringiz dünya hayatını zinetidir dedi Allah subhanahu ve teala. Yani Allah tebaraka ve teala'nın uzu insange zürriyatını zinet kılıp verdi. Kuzunu kuvançı kılıp verdi. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadislerde kullu mavludin yuladu alal fitra. Yani her bir dünyaya keladigan farzand fitratda kalbi imonga moyil, yaxshilikni o'rgatsiz o'rganadigan, qabul qiladigan bo'lib dunyoga keladi degan ma'nodagi muborak hadislar bor. Ana shundan ko'rinadiki, Allohu taolo insonga zurriyot berar ekan, noqobil yoki noshukr yoki betarbiya farzandni Alloh taolo bermas ekan. Uni toza fitratlik, musaffo holatda Alloh subhanahu va taolo berar ekan, ulamolarimiz bir toza idishga yaxshi narsani, pokiza halol narsani solsangiz halol, aksincha g'aliz narsani, yomon narsani solsangiz haligi idish xarob bo'lganidek, farzandga ham Alloh subhanahu va taolo toza fitrat bilan berilgan zurriyotga yaxshi tarbiya bersa, uni qabul qiladigan darajada maqomda Alloh subhanahu va taolo berishligini hozirgi muborak hadislardan yaxshi anglaymiz, bilamiz aslida. Bugun mana o'zlaringizga ma'lumki, ijtimoiy tarmoq butun olam shumul shunday bir narsa bo'ldiki, bir daqiqa, bir soniyani ichida dunyoni chekkasidan yo yaxshi narsani yoki yomon narsani qabul qilyapmiz. O'zimiz ham, farzandlarimiz ham. Bugungi kundagi farzandlarimizga ana shu ijtimoiy tarmoqlardan qanday foydalanish lozimligini biz birinchi o'rinda navbatda nima o'qitirishimiz, o'rgatishligimiz kerak. Albatta bir darchani ochsiz xonaga toza havo bilan g'ubor aralashib kirganidek, ijtimoiy tarmoqlardan farzandlarimizni tarbiyasiga ham ana shunday bir yomon tarbiyalar, yomon mana shunday bir munosabatlar kelayotganligi hech qaysimizga sir emas. Farzandlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi tarbiyachilardan ehtiyot qilishligimiz kerak. Albatta bizni nima o'zimizni
milletimizin xulqi, adabı juda ham güzel ekanligini bütün dünya itiraf etadi. Çünkü biz ajdodlarimiz dünyaga ilim, ma'rifat, irfon o'rgatgan. Ana shu bilan biz mashhurmiz. Biz biron bir xalqdan madaniyat yoyinki odob, axloq, munosabat o'rganishlikka muhtoj emasmiz. Albatta biz ajdodlarimiz jamlab ketgan mana shunday bir xulq, munosabat, odob, ibo, hayo, madaniyat o'zimizga yetarlik. Bizni ota-onalarimiz, ustozlarimiz qanday tarbiya qilgan bo'lsa, farzandlarimizni ham bugungi kunda ana shu yo'sinda davom ettirishligimiz kerak. Allohdan qo'rqib, farzandlaringizga nisbatan adolatli bo'lingiz. Hadis sharif. Allah Teala insaniyet cemiyeti de adamlarga ders buluşu, adamlarga sabah buluşu için bazı ota-onalarını cöyleştirip koygen. Farzandını terbiye kılmaydı. Farzandiga yaxshi chiroyli isim koyuşge hareket kılmaydı. Duç gelgen isimini koyup koyadı. Hatta farzandiga isim koyuş borasida ham tübellikke tüşüp geçişini. Farzandlarga yavvayı hayvanlarını isimleri koyuş urf buldu. Hatta uy hayvanlarını hem isimlerini koyuş farzandlarga nisbatan urf bo'lgan zamonlar bo'ldi. Mehnat qurallarını isimleri bilen farzandını isimlash urf bo'lgan zamonlar bo'ldi. Elhamdülillah bugün ota-onalar eng güzel ma'noli ve chiroyli isimlerini koyuşga harakat qilishadi. Yoki farzandiga isim koyup berishlari uchun imom domlalarga, ustozlarga, tavarruk zotlarga murojaat qilishadi. Bu albatta bizning bu oradagi yutug'imiz bo'ladi. Hatto ulamolarimiz aytadilarki, farzand o'zining ismining hunukligidan da'vo qilsa, ota-onasi javobgar bo'ladi. Chunki farzandga chiroyli ism qo'yishga mas'ul bo'lgan shaxslar bular uning ota-onalaridir. Yoki ba'zi ota-onalar farzandini o'qitmaydilar. Pul topsin deydilar. O'zi pul topib uylansin dedi. O'zi pul topib o'qisin dedi. Holbuki farzandni o'qitish, holbuki farzandni uylantirish yoki turmushga uzatish ota-onaning zimmasidagi farzandning haqqi bo'ladi. Ota-ona farzandini o'qitish kerak. Farzandini uyli qilib qo'yish kerak. Bu zimmalardagi farzandning haqlari, vojib bo'lgan haqlar. Ota-ona bu haqlarni bajarmasa, ertaga gunohkor bo'ladi. Umuman farzandini tarbiyasi bilan ishi bo'lmaydigan ba'zi namuna uchun ota-onalar bo'ladi hayotda. Yoki ba'zi ota-onalarni farzandiga Alloh taolo bemehr qilib qo'yadi. Boshqalar farzandga nisbatan mehr nima ekanliklarini tushunishlari uchun. Ba'zi ota-onalar farzandlari bilan sudlashib yuradilar. Janjal qilib yuradilar, yer talashib, uy talashib, pul talashib va hokazo. Alloh taolodan mana shunday holga tushishdan panoh so'raymiz va farzandlarimizning zimmamizdagi haqlarini mamnuniyat bilan ado qilishga harakat qilamiz. Chunki u farzandlar, yana bir karra aytamiz, bizning izlarimizdir. Qalbimizning mevasidir, ko'zlarimizning nuridir. Kerak bo'lsa qiyomat kuni bizning shafoatchimiz bo'lishi ham mumkin. Kerak bo'lsa shu farzandlar bizni jannatga yetaklovchi bo'lishi mumkin yoki Alloh saqlasin do'zaxga tortuvchi bo'lishi ham mumkin. Mana shu mas'uliyat uchun biz farzandlarimiz bilan jiddiy shug'ullanishimiz lozim va lobut bo'ladi. Farzand ota-onaga shunday ko'rinmas ip bilan, rishta bilan bog'langanki, bu rishtani uzib bo'lmaydi. Bu rishta ertaga javobgarlikni keltirib chiqaradi. Aynan mana shu mas'uliyatlar, javobgarliklar vazifa va haqlarni o'rgangan ulamolarimiz tarbiyani vojib o'ringa ko'tarib qo'yganlar. Fiqh sunna kitobining sohiblari aytadilarki, nizomus sobiyyi najaba. Bolaning tarbiyasidagi asosiy qoida bu ota-onaning farzand ustidagi niyati bo'lar ekan.
Yani kaysi niyeti? Bolamni olim qilaman, bolamni ilmli qilaman, mullo qilaman, o'qitaman degan niyat az tarbiyaning asosi bo'lar ekan. Har bir ota-ona farzandiga nisbatan shu niyat manzilasida bo'lishi lozim ekan. Shunga qarab boshqa tarbiya jihatlari ham o'z yo'lda rivojlanar ekan, taraqqi topar ekan. Kişinin o'z farzandini chiroyli odob axloq bilan tarbiyalashi ko'p miqdordagi nafl sadaqasidan yaxshiroqdir. Hadisi sharifdan. Biz tarbiyaning ahamiyatini anglab yetish uchun eng oliy kalom va kalimatullohil uliya Allohning kalomi Qur'onga murojaat qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Wa quduhan nas wal hijara. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم Mu'minlarga qarata xitob bilan boshlanmoqda ushbu oyat. Ey iymon keltirganlar, ey mu'minlar. O'zingiz va ahlingizni olovi, yoqilg'isi, odamlar va toshlar bo'ladigan do'zaxdan saqlangizlar. Do'zaxning tepasida azob farishtalari turishadi. Ular Alloh ularga nimani buyurgan bo'lsa, shuni yerga keltiradilar, bajaradilar. Alloh ularga buyurgan narsada ular Allohga osiylik qilmaydilar, ya'ni buyruqni bajarmasdan. Azob farishtalarining vazifasi nima bo'lishi mumkin, birodarlar? Do'zax ahlini azoblash bo'ladi. Mana shu ishlarda farishtalar osiylik qilmaydi Alloh taologa. Ya'ni azoblashlikni yerga keltirishadi. Ushbu oyatni Sarvari Koinot Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarga o'qib berganlarida Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu so'ragan ekanlar. Ya Rasululloh, o'zimizniki saqlashni tushundik. Ammo farzandlarimizni qanday saqlaymiz? Payg'ambar alayhisalom esa shunday javob berdilar. مروا أولادكم بامتثال الأوامر واجتنبوا بالنواهي bolalaringizni buyruqlarga amrlarga bo'ysunishga buyuring qaytariqlardan qaytishlariga chaqiring dalika viqoyatul lahum mana shu ularni saqlashlingiz bo'ladi deb javob berdilar ushbu hadis sharif ham İnsonni nafaqat o'zini o'ylashi mumkinligi, balki farzandlarga ham javobgar ekanligini anglatmoqda. Hatto olovi yoqilg'isi odam va toshdan iborat bo'ladigan do'zax bilan uning azobi bilan qo'rqitilmoqda. Aslida ham shunday bo'ladi, Alloh saqlasin. Olovdan, azobdan saqlash uchun o'zimizni ham o'zimizga qo'shib ahl ayol farzandlarimizni ham saqlashimiz lozim ekan. Ya'ni biz nimaga buyurildik? Farzandlarimizni shunga buyuramiz. Biz nimadan qaytarildik? Farzandlarimizni shundan qaytaramiz. Ana shu ularni saqlashimiz bo'ladi. Bu ishga buyurgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ummatga bo'lgan muhabbatlari va shafqatlarini davom etishini qarang. Bu masalani ikir chikidigacha, ya'ni batafsil bayon qilib beryaptilar. Farzandni qanday tarbiya qilish kerakligini u zotni o'zlari ko'rsatib beryaptilar. Farzandingizga o'g'irlik qilsa, o'g'ri nomini olib, o'g'riga beriladigan jazo berilmaydigan yoshida o'g'irlik gunoh ekanligini o'qitiringki, toki o'g'irlik qilsa, o'g'ri nomini olib, o'g'riga beriladigan jazo olib qo'ymasligi uchun. Katta bo'lganda o'g'irlik qilib
cinayet kılıp koymasligi uchun yoshligidan unga o'g'irlik yomonligini uqtiring. Yoshligidan yosh kattalarni hurmat qilishlikni o'rgataylik. Bu yerdagi ma'no ota-ona farzandini doimiy nazoratga olishi ekan. Yosh ekan deb tashlab qo'ymang, deyaptilar. Hadis-i sharifda keltiriladiki, bolalaringiz va ahli ayollaringizga yaxshilik qilishni o'rgatingiz va ularni xush xulq bilan tarbiyalangiz. Demak, har birimiz avvalo o'zimiz odob, axloq me'yorlariga rioya qilgan holda yaqinlarimiz, farzandlarimiz va atrofimizdagi kishilarning ham tarbiyasiga be'etibor bo'lmasligimiz lozim. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadislarda shunday marhamat qilganlar. Ota o'z farzandiga chiroyli tarbiyadan yaxshiroq meros qoldira olmaydi. Rasul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir kuni bandat namazını okup mescitten çıkıp etken peytlerde bir Arabi kimse teşrif buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, sizin duayız kabul Allah'ın dergahıdır. Menge bir ferzend söyle birin. Ferzendim yok deyip nala kılıp kaldı. Şunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem haligi Arabi insange, ey biraderim Arabi, ben senge ki ferzen Süleyman, Allah senge ferzen inam kıladı. Bu ferzen sen üçün ya dozak buladı, ya cennet buladı gene keldir. Bu hadisten aladigen azıqamız şu ki, bizge birlingen uluğ nimet, bu farzand ne'mati biz uchun yo koni foyda yo zarar bo'lishligini. Agar biz solih qilib, mu'min qilib o'stiradigan bo'lsak, biz uchun bu dunyoda ham, oxiratda ham sharaf maqom bo'ladi. Agar buni teskarisi bo'lib, chiroyli ism qo'ymasdan, uni dini dunyotli qilib o'stirmasdan, ilm ma'rifatli qilib o'stirmasdan agar o'stiradigan bo'lsak, erta bir kuni otanga, onanga rahmat emas, balkim buni teskari bo'lgan gaplarni bizga hadya qilishligi mumkin bo'ladi. Hasan al-Basri hazratlaridan shogirdlari so'radi. Yo ustoz, farzand ne'matini Alloh bersa, tarbiyasini qachondan boshlashlik kerak bo'ladi? Deganlarida Hasan al-Basri aytgan ekanlar, farzand ne'matini dunyoga kelgandan keyin emas, balkim uylanmasdan oldin uni tarbiyasi bilan shug'ullanishligin kerak bo'ladi. Deganlarida shogirdlari hayratda qolib shunday dedi: "Ya ustoz, uylanmagan odam farzand ne'matini qadrini qayerdan biladi? Uni qanday shug'ullanishligi kerak bo'ladi? Ta'limini bering." Deganlarida Hasan al-Basri shunday javob qildilar: "Uylanishdan oldin yaxshi niyating bo'lishiga kerak. Yaxshi niyat solih farzand ko'rishlik. Uylanishdan maqsad solih farzandni dunyoga keltirishlik. Men o'zim uylanishdan oldin farzandlarimni onasini, yaxshisini, dindorini tanlaganman" degan ekanlar. Biz bugun o'sib kelayotgan yoshlarimizni, ayniqsa ota-onalar o'zimizdan bezdirmaslik, jirkimaslik, o'zimizdan yiroq qilmaslikka undashligimiz kerak. Ulamolar aytadilar, farzand 13-14 yoshgacha ta'lim oladi, tarbiya oladi. Undan keyin qulog'i qotadi deydilar. Undan keyin o'zingizga do'st tuting, o'zingizdan uzoq qilmang. Farzandlarimizni qancha o'zimizga do'st bilsak, o'zimizga yaqin olsak, ular bilan suhbat qursak, ular bilan bir davrada ko'proq o'tirsak, panda nasihat qilsak, ulardan goh-gohida maslahat ham so'rab tursak, ularni bo'lgan
muhabbeti bizga ziyoda bo'laveradi. Bolalaringizga odob beringlar va odoblarini chiroyli qilinglar. Hadis sharifdan. Şeyhul İslam İbn Taymiyyanın Lem'asını şerhede Umar İbn Hattab radıyallahu anhu'nun gepleri keltirilgen. Seyyidimiz Umar İbn Hattab radıyallahu anhu bir yaş yigitge karab aytarkenler şu geplerini. Her bir balada 10 hulk buladı, 10 ahlak buladı. 9 yaxşı, 1 yaman buladı. Lekin şu 1 yaman hulkı kagan 9 ahlakını buzadı. وَاتَّقُوا تَيْرَاتَ الشَّبَابْ dediler. Yaşlıkların bebaşlıklarından saklanınlar diyenekenler. Düşmanın bittesi hem artıkça dediler. Yaman kılıkların bittesi hem ziyade dediler. Muhlis halkımız. Aynen yaşlıkların bebaşlıklarından ihtiyat borçları için balılar yaşlıklarından onlarca en mehriban kişilerinin yanında buluşadı. Ata analarının yonlarda bo'lishadi. Ba'zi bir ota-onalar ish bahonasida ishlayman, tirichilik qilamiz, farzandlarni orzu havasi deb ayni bolani tarbiya qiladigan yoshida farzandlardan uzoqda bo'lib qolmoqdalar. Turli xorijiy mamlakatlarga yillar davomida ishlashga ketmoqda otalar. Ona bolalar bilan qoladi. Ba'zan ota-ona ham ketib qolyapti bolani xola ammalarga tashlashib. Kelajakda bolaning orzu havasi moddiy moliyaviy tomondan kam bo'lmasin deb ayni ota-onaning nafaqat tarbiyasiga, ota-onaning nafaqat nazoratiga, ota-onaning muhabbatiga, mehriga muhtoj bo'ladigan yoshida ota-ona dunyo deb shu bolani orzu-havosi deb farzandini tashlab ketmoqdilar vaqtinchaga bo'lsa ham. Ayni shu yoshda ota-ona farzand yonida turish kerak. Ularni tarbiya qilishlari kerak. Ammo hayot, dunyo ba'zan ketishga majbur bo'ladi inson. Ish uchun ba'zan qarzga botib qoladi. Shu narsaga majbur bo'ladi. Lekin dinimiz bu borada ham bizga yo'l ko'rsatibdi birodarlar. Kimdir majbur bo'lib farzandidan uzoqda bo'lsa, farzandidan yiroqdaman deb bolasining tarbiyasidan g'aflatda qolmasin ekan. Ota-ona masofadan turib ham bolasini tarbiya qilishi mumkin. Sababi ota-ona va farzand orasida boya aytib o'tdikki, ko'rinmas bir rishta bor. Ota-ona niyatini, g'olib gumonini to'g'irlab, farzandini o'zi istagan to'g'ri yo'lga yo'naltirishi mumkin. Ota-onaning fe'li, ota-onaning g'olib gumoni, fikri, o'y, aqli hammasi farzandiga qandaydir bog'liqligi bo'ladi, ta'siri bo'ladi. Yoshingiz o'tgani sari o'g'il bolalarning otaga o'xshab borishi, qizlarning onasiga o'xshab borishini qarang. Bir ajoyib misol keltirishadi. Yosh oila ajrashdi. Kelin homilador holda otasining uyiga ketdi. Otasining uyida ko'zi yoridi. O'g'li 4 yoshga kirdi. Ungacha bola otasini ko'rmadi. Bir kuni ona o'g'liga qarasa, o'g'li hech kim qilmaydigan otasining bir ishini qilib o'tiribdi. Hali suyultirilgan sutga bodringni botirib yemoqda. O'sha bolani otasida shu odat bor edi. Otani ko'rmagan bola, 4 yoshga kirgan bola otasining bu nodir ishini, odatni bajarib o'tiribdi. Bu hammasi o'sha o'rtadagi bog'lanmaning bir natijasi bo'ladi. Bemalol ayta olamizki, uzoq-uzoq joyda ishlayotgan aziz otalar, mehribon onalar, bolalarimdan uzoqdaman deb ko'nglingiz o'ksimasin. Uzoqdan turib ham farzandingizni tarbiya qilishingiz mumkin. Buning uchun siz avval o'zingizni tarbiya qiling. Gumoningizni to'g'irlang, niyatingizni to'g'irlang, yurishingizni to'g'irlang, qadamingizni to'g'ri bosing. Uzoqdagi farzandingiz sizga o'xshab boraveradi. Bir kuni
farzandingizdan ko'rishganingizda, oilangizga, vatanga qaytib kelganingizda sizga bir odoblik, sizni ko'nglingizdagiday bir xulqi chiroyli farzand qarshingizga chiqadi. Bazı ota-onalar bugün bolamni boqish vazifam deb ko'chadan topganini olib kelib yedirmoqda. Qaramayapti, farqlashmayapti, u halolmi, harommi? Birovni haqqimi farqlamay bolasi yediryapti. Azizlar, Alloh taolo ham do'zaxning qaysi eshigidan kirishligiga o'sha odamni farqlamaydi. Agar u odam luqmasini farqlamasa. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytganlar: "La yadkhulul cennete jasadun guziya bi haramin." Haramdan o'sgan jasad do'zaxga o'tin bo'lishdan boshqa narsa yaramaydi. Ha, bolani moddiy ta'minlash ota-onaning vazifasi. Lekin ota-ona bolasiga, farzandiga halol yedirsin, halol kiydirsin. Agarchi oz bo'lsa ham. Baraka zotan halollikda bo'ladi. Bugun alhamdulillah bu zamonamizda, mamlakatimizda ota-onalar farzandlarini o'qitish uchun harakat qilishadi. Talabga javob beradigan bolalar bog'chasiga berishadi. Maktablar tanlashadi. Yaxshi o'qitiladigan maktabga qimmat bo'lsa ham bolalarni berishadi. Nima uchun? Shu bolasi yaxshi tarbiya topsin, yaxshi o'qib chiqsin. Xorijlarda o'qitishadi. Ilgari ota-ona farzandini to'yi uchun pul topish uchun ishlagan bo'lsa, bugun ota-onalar farzandini o'qitish uchun ishlab pul topmoqdilar. Bu alhamdulillah muvaffaqiyat. Bu juda katta yutuq. Ya'ni bola uchun qilingan sarmoya eng daromadlik, eng foydali sarmoya bo'ladi. Bugun farzandingiz uchun ayamay sarflang. Ertaga behisob behisob bo'lib qaytadi. Shuni unutmangki, nafaqat dunyoda oxiratda ham xuddi shunday farzanddan bebaho bo'lib qaytadi. Oxiratda farzanddan bebaho bo'lib qaytadigan narsa nima? Farzandning ota-onasi uchun shafoatchi bo'lishi. E'tibor qiling, bu dunyoda ota-onaning farzandga qilgan sarmoyasi nafaqat dunyoda qaytyapti, oqibat bilan, muhabbat bilan qiyomat kuni shafoat tarzida ham qaytar ekan. Mana shunday barokatli ajoyib gaplar bor ota-ona va farzand borasida. Bugun biz harakat qilaylikki, ertaga bolalarimiz albatta yaxshi yashasinlar. Buning uchun eng qo'yilgan to'g'ri qadam ilmga qo'yilgan qadamdir. Eng qilingan to'g'ri sarmoya ilmga qilingan sarmoyadir. Tarbiyani aslo va aslo ilm berishdan ayro tasavvur qila olmaymiz. Farzandga tarbiya berishda otaning ham o'z o'rni bor, onaning ham o'z o'rni bor. Ertaga ustozning o'z o'rni bor. Farzandni tarbiya qilishda qo'ni-qo'shnilar, mahalla, jamiyatning o'z o'rni bor. Yaxshi yomonning farzandni tarbiyasida o'z o'rni bor. Ha, inson yaxshini ham ko'rib namuna oladi, yomonni ko'rib ibrat oladi. Bularning hammasi tarbiya bo'ladi. Aslida hayotdagi tajriba ham tarbiyadir. Inson ba'zan qoqilib, suqilib, boshi urilib topadigan tajribasi ham aslida tarbiyadir. Biz eng ko'p ishlatadigan tarbiya so'zi murabbiy so'zlari Alloh taoloning Rob ismi bilan bitta o'zakdan olinganligini mulohazasiga chaqirmoqchiman sizlarni. Robbil alamin, olamlarning Robbisi. Olamlarning Robbisi degani olamlarning tarbiya kunandasi, doimiy nazoratga olib turuvchisi va hokazo ma'nolarni ifoda qiladi. Murabbiylik, tarbiya bu yengil kichkina gap emas ekan. Eng katta murabbiy Alloh taoloning o'zi. Murabbiylar, tarbiyachilarning vazifalari eng sharaflik va mas'uliyatli vazifa. Ularning qo'lida kelajak turgan bo'ladi. Kelajakning kim bo'lishi, qanday bo'lishi o'sha murabbiylarning, ustozlarning qo'llarida bo'ladi. Aynan ana shu sabablar deb
Her cemiyette ustazlar, murabbiler, ilim ahli yukarı pag'onlarga qo'yiladi. Doim shunday bo'lib kelgan. Albatta banda chiroyli xulqi sababli oxiratda ulug' darajalarga erishadi. Chiroyli xulq xuddi suv muzni eritgani kabi gunohlarni yo'qotadi. Yomon xulq esa xuddi sirka asalni buzgani kabi amalni buzadi. Hadis sharifdan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet kılınadı. O zat aytadılar ki: "Laula sibyanur rudda'u vel bahaimur rutta'u ve'ş şuyuhur rukka'u lasubbal bala'u aleykum sabba." Eğer aralarınızda emiziklik çakalaklar bulmaganda idi. Eğer aralarınızda otlab yürgen canzatlar bulmaganda idi. Eğer aralarınızda mümkünlegen kekseler, kariyeler, şeyhler bulmaganda idi. Kılgan günahlarınız evazge keledigan balalar başınızga selde yafırılgan bulardı demektiler. Cemiyet için kekse adamının barligi uşa cemiyetki imkan saflanırken. Sebebi yaş balalarda çakalalarda günah bulmaydı. Canzatlarda günah bulmaydı. O düşünde kekselerge hem şeriatımız imtiyaz verirken. Keksi adamlarının buluşluğu cemiyette balalarını kaytarıp duruşu amil sıfatta kurulurken. Her cemiyette nuranileri, kariyeleri, kekselerde buluşu. İlacı olsa kanıydı, her bir ailenin özü nuranisi olsa. Onların özü trik yürüp dururken murabbi ya ki talim dergahı buladı. Ne fakat onlar başımıza kilerken günahlarımızını kaytarıp duruşu amiller, balkim ular baraka hamda tarbiya dargohlari bo'ladi. Yoshi ulug'larimizni Alloh taolo umrlarini uzoq, sihatlarini salomat qilsin. Boshimizga davlat va duogoy bo'lib yurishlarini doim nasib etsin. Yoshlarimizga esa Robbul alamin vatan sevgisini, tarix shanini, xalq hifzini, shijoatini ato etsin. Her bir murabbi, her bir ustaz, o'qituvchi mas'uliyatli vazifada yuradi doim. Alloh taolo ularning dunyo va oxiratda shonlarini baland qilsin. Aslida xalqimizning o'zi tarbiya borasida ancha tajribaga ega. Tarbiya borasida qadriyatlarning o'rni katta bo'ladi. Sababi qadriyatlar bu bir millatning, bir jamiyatning asırlar aşa kelgan tecrübeleri saplanadı. Birgine milli kadriyatlarının özü hem farzandlarının terbiye kılıçta en katta kullanma buladı. Bu kullanmalarını amanat bilişte, onlardan muvaffakiyetle organişte Allah Ta'ala hammamızga ihlas, muhabbet, kunt, zihin ve kabiliyet versin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu.